Yetsak to'yimiz asal spiskan qaray. Vobshe ko'paytirib yuborgan. Voy, bu nima jo'k kerak emas, mana Jasur kerak emas, Nodir akasi kerak emas. To'y asaldiki emas, o'ziniki qo'ymasin to'yda. To'y sizniki, povodni ber. Qodir to'qasi ham kerak emas, kelsin janjal qiladi ikki olib. Shundan ko'ra ana bolkini o'xshab kirgizib qo'ygan. O'shani chaqirishimiz kerak. Mana menga ishga joylashishga yordam bergan bor. Bahrom aka, o'shani chaqirish kerak. Dadamda armiyaskiy o'rtog'i bor. Alisher aka, o'shani chaqirish kerak. Mana mashinadan foyda. Keyin nima kerak 10 ta buqa so'yib. Vashi kulgili yurgan sertim. Ha, tushundim. Ovqat yebmi? Konsertni o'zi zo'r. Birinchidan, brat. Ikkinchidan 4 ta so'yib tarqatamiz. 10 ta duramiz. Samiy glavniy bor-ku, asalga povod berib qo'ymang. Konsertimiz bomba bo'ladi. Ana o'kay qarindoshlar ham kelmoq. Asalni odamlar atmay qilaylik. Samarqanddan o'zim odam olib kelaman. Yo'q, brat, biletlar kam qoptida. Mana kassadagi nomerga o'z chiqib ko'ring. Bugun qilsangiz o'lib qolasiz. Endi unisiga men javob bera olmayman, de, brat. Poyezd ketib qochasiz. Diyor, qosigini obit poyezd urib yubordi. Endi mana sahnaga 9 kishi bo'lib chiqamiz, Diyor. Brat, akam bitta o'rtog'i bor, Ma'rif degan, o'shani ham chaqiraylik. Gap yo'q, brat. Poyezddan ham fitri chiqdingizmi? Yomon o'rdiligi balon temirdan ekan. Eshkinga aytpa.